So'nggi paytlarda ayrim yoshlar ishtirokida turli jinoyatlar soni ortib, yakunda ular qilgan ishidan qattiq pushaymon bo'lishmoqda. Farg'ona shahridagi oliy ta'lim muassasalaridan birida tahsil oluvchi talaba yigit ham qilayotgan ishi noto'g'riligini bilsa-da, avtomashina o'g'irlashlik jinoyatiga qo'l urdi. Unga sud tomonidan qamoq jazosi tayinlandi. Asli qo'qonlik bo'lgan Abdunazarov Farg'ona shahridagi oliy ta'lim muassasalarining talabasi bo'lgani holda darsdan bo'sh vaqtlarida avtomobillarni yuvish shoxobchasida ishlab kelgan. Kunlarning birida u shoxobchaga mijoz bo'lib kelgan shaxs Gentra rusumli avtomashinasini tashlab ketganligidan foydalanib, transport vositasini yuvib bo'lgach olib qochgan. Jinoiy harakatlari davomida Abdunazarov avtomashina salonida bo'lgan avtomata transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomani g'arazgo'ylik va boshqa past niyatlarda egallab, Qo'qon shahridagi osh lardan biriga garov sifatida berib yuborgan. Shuningdek, bir dona so'nggi rusumdagi antiradar qurilmasini talon-taroj qilib, uni ham sotib yuborgan va pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlariga sarflagan. Tezkor tadbirlar natijasida esa olib qochilgan avtomashina Marg'ilon shahridagi istirohat bog'i yaqiniga tashlab ketilganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari Abdunazarov jinoiy harakatlarini davom ettirib, tanishi Yuldashevning 1 million 800 ming so'mlik telefon apparatini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgani va uyali aloqa vositasini sotib yuborib, mazkur pullarni ham o'zining shaxsiy ehtiyojlariga ishlatib yuborganligi aniqlandi. Yuqoridagi holatlar yuzasidan jinoyat ishi ochilib, tergov harakatlari olib borilgach, ish jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudida ko'rib chiqildi. Sud hukmiga ko'ra esa sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining qator moddalari bilan aybli deb topilib, unga uzun-kesil 5 yil va 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Shuningdek, sudlanuvchidan jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararlarni undirish ham belgilandi. Muhammad Sadiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan.